Hozir. Kelinglar, kelinglar. Salom alaykum, amakdan sovchilikka keldik. Yo, yaxshi-yu. Uyda ayolim yo'q edi ya, opalar. Qanaqa opalar, erkak kishimiz, siz bilan gaplashamiz. Ha, yo'q. Ha, kelinglar, bo'lmasa, kelinglar. Boshlang, amaki. Amaqa urib qo'ymaysizmi? Yana ozgina burilsang urib qo'yaman. Kiru. Sen ham urib qo'yaymi? Xullas, anaqa kuyov bo'lmush manman. Sevgidan kuygan chiya bo'ri. Tayson Tilsimoy. San oting nima edi? Uydan haydalgan kalta kessi. Nima og'iz ochasan, amaqa bitta duo qilaylik. Ha. Odam bo'lib keldik, odam bo'laveraylik a. So'raganda ayb yo'q, yaqin orada Tailandga sayohat qilmadilaring. Yo'q, lekin niyat bor, amaqa. Bormanglar. Maslahatim, bormanglar. Xo'sh. Xo'sh. Xullas, sizda bir gul bor ekan. Bizada bitta bulbul bor. Ammo shu gapingga menda ham shubha bor. Ey jigar, talantingni ko'rsat, bulbulday ovozing bor-u. Onajonim, kechiring, siz meni duo qiling, onajonim, kechiring, o'g'lingiz qotil. Ana uni ber, ana banan solgan maymun ber, давай, давай. Voy jigar, uni premyera qilamiz-u. Voy, premyera qilar ekanmiz. Uka, shu mahoratingga shunaqa haqorat keldi-yu, mayli dedim-da.